Hovlilarni toza tutishlik, musulmon odam yashaydigan joyini pokiza tutishlikda katta hikmat bor ekan, azizlar. Farishtalar eng yomon ko'rgan narsalardan bittasi badbo'ylikda. Badbo'ylikni, yomon, yoqimsiz hidni, axlatni, mana shunaqa pokizasiz narsalarni farishtalar yomon ko'radi, u yoqqa kirmaydi. Keyin biz yuraveramiz: nimaga meni ishim yurishmayapti, nega rizqim bo'lmayapti, nega baraka yo'q? Axir nopok uyda qanday baraka bo'lsin? Chunki bizni rizqimizga duo qilib turadigan farishtalar kirmayaptiku uyimizga. Farishta doim duo qilib turar ekan, har kuni mana shu sohibni, uyni egasini haqqiga duoda bo'ladi, azizlar. Biz o'sha duoda bardavom qilmoqligimiz uchun pokiza qilib turishimiz kerak uy joylarimizni. Ana o'sha pokiza bo'lganda, inshaalloh, u joyga farishtalar kiradi. Farishta badbo'ylikni yomon ko'radi.